assalomu alaykum barchaga, Ravshan TV kanalining qadrli obunachilari. Sizlarga doimgidek yaxshi videolar ilinib boryapman. Bu videomiz ko'pchiligiga manfaatli bo'ladi. Savol-javoblarga javob olib o'tamiz, xudo xolosa. Abdullojon akam oldiga kelganmiz. O'zlarining sohalari bo'yicha mutaxassis bo'ladilar. Tish sohasi bo'yicha hamma ma'lumotlar olib o'tamiz, ko'pchiligiga foydali bo'ladi. Kommentariyada yana qoldirsanglar ham bo'ladi. Keyingi videolarda nasib bo'lsa o'shalarga ham javob olib o'tamiz. Xo'p, ko'pchilik bilardi. Videolarda tishim o'ta xunuk chiqardi, qora bo'lib o'sha travma olganim uchun xunuk turardi asosiy tishim. Endi buni Abdullojon akam to'g'irlab berganlar, videoda ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Xo'p, xunuk tishlarda qiyshaygan va boshqa tishlarda ham to'g'irlasa bo'lar ekan, iloji bor ekan, bir boshdan o'zlaridan ma'lumot olib o'tamiz. Assalomu alaykum. Abdullojon aka, charchamayapsizmi aka? Rahmat. Xo'p, aka, bir boshdan savolni beradigan bo'lsam, qiyshiq tishlar bo'ladi-yu, o'shalarda qana etap davolanadi aka? Masalan, qiyshiq tishlarda yosh bolalarda, 12 yoshgacha bo'lgan bolalarda o'sha ortodontik apparatlar yordamida davolanadi. Agar 12 yoshdan o'tgan bolalarda doimiy tishlari chiqib bo'lgan bo'lsa, brekket sistemasidan foydalaniladi. Brekket sistemasidan foydalaniladi. Bu brekket sistemasiga o'rtacha 1,5 yil, 2 yil vaqt ketadi. Xo'p, endi yana savol aka, tish doktoriga qachon kelib turish kerak bo'ladi ko'rigiga? Tish sog' bo'lsa ham, sog' bo'lmasa ham. O'sha stomatolog ko'rigiga 6 oyda bir nazorat ostida bo'lish kerak. Kelib ko'rinib, tishlarini sog'lom bo'lsa ham, yo nosog'lom bo'lsa ham ko'rinib turish kerak. Ko'rinib turish kerak-da. Xo'p, keyin aka, juda ko'pchilikda mulk shamollashi ham bo'lar ekan-a? Uni qanaqa davolasa bo'ladi, qancha davomida davolab borsa bo'ladi? Xo'p, milklarimizga vitamin terapiya muolajasini o'tkazishimiz mumkin. Keyin maxsus pastalari bor, o'sha parodontakis, masalan tishsiz uchalib bo'ladigan bo'lsa sensedin pastalardan foydalanishimiz mumkin. Ha, demak doimiy yashindan foydalanib tursa yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshi bo'lib ketadi. Xo'p, endi aka, mana hozirgi yosh bolalarda aytadigan bo'lsak, tishi tushadi, keyin yana qanchada chiqadi aka? Xo'p, yosh bolalarda tishlari shu 6 yoshidan tushishni boshlaydi, 12-13 yoshgacha chiqadi doimiy tishlari. Kechki davri bo'ladigan bo'lsa 14 yoshgacha ham cho'zilishi mumkin. Shu tomonlari bor. Shu tomonlari bor. Xo'p, endi aka, misol o'zimni tishimni ham to'g'irlab qo'ydingiz, unga ham adashmasam 15 yil, 16 yil bo'ldi travma bo'lganiga. Men buni to'g'irlashni ilojisi yo'q bo'lsa kerak, yo'qsa qiyin bo'lsa kerak edi, to'g'irlatmasdim. Mana hozir hamma yoqda iloji bor ekan, chiroyli qilib qo'yib qo'ydingiz. Demak, xuddi mana chindaqa tishlarni ham to'g'irlasa bo'lar ekanda? Ha, bo'ladi. Undan battarlarini ham qilsa bo'ladimi? Achinarli holatda qiyshayib, achinarli holatdagilarini ham tiklab, nima tish qo'yib, nima qilib bersa bo'ladi. To'g'irlasa bo'ladi. Xo'p, keyin bizni kuzatayotgan do'stlarimizga tishni yaxshi saqlash uchun nimalarga e'tibor berish kerak, o'shani ham bir aytib o'tsangiz. Tishni yaxshi saqlash uchun birinchi o'rinda gigiyenaga e'tibor qilish kerak. Iloji bo'lsa har ovqatlangandan keyin yuvilsa yaxshi bo'ladi. Masalan, ertalab, kech payt, abedda iloji bo'lsa, shotkani o'zi bilan bo'lsa, sharoiti bo'lsa yuvsa, yuvish tavsiya beraman. Ha, demak doimiy yuvib turish kerak, imkon bo'lsa shu tomonlarga e'tibor berish kerak. Keyin aka, issiq sovuq tomonlama qana nima bo'lsa bo'ladi, hali suvlarni ichishda normalli. Issiq sovuq tomonlama, masalan juda issiq ham tavsiya berilmaydi, yo issiqda yurganda juda sovuq suvni ham ichish tavsiya berilmaydi, chunki tishlarda hali trishinalar, ya'ni yorug'lar paydo bo'lishiga olib keladi. Xo'p, keyin aka, ko'pchilikda og'zidan noqulay hidlar keladi, o'shani yo'qotish uchun nima qilish kerak? U nima sababdan keladi hidlar aka? Endi hidlar karies va uning asoratlari bo'lsa, karies kovoklar bo'lganda yuzaga keladi, keyin milklar yallig'lanish natijasida, keyin yesa bo'ladigan bo'lsa oshqozon ichak nimasidan kelib chiqadi, yallig'lanishlardan kelib chiqadi. Ha, demak oshqozondan ham bo'lishi mumkin. Oshqozondan ham bo'lishi mumkin, agar milk va tishlar sog'lom bo'lgan taqdirda. Shu tomonlari bor. Xo'p, mana hozir yosh kattalarimiz tishi yo'q bo'ladigan bo'lsa protez qo'yiladi-yu, shunaqalar bir xilga shishilib qo'yyapti, boshqa desa uni mulk tishilmaslik uchun qanaqasidan qo'yish kerak, uni ham har xillari bormi? Xo'p, protezimizni ham har xillari bor. Masalan, hozirgi kunda protezimiz chiqqan, funksionalni protezimiz chiqqan, bu juda qulay,
bu protezlar yordamida o'sha olmalarni qattiq narsalarni tishlab ussa ham bo'ladi. Agar protezga allergiyasi bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunda o'sha implant degan nimamiz, sistemamiz kirib kelgan implantlar yordamida tish qatorini to'g'irlab beriladi. Ha, to'g'irlasa bo'ladi. To'g'irlasa bo'ladi. Keyin hali qo'yiladigan tishlarda ham har xili bor ekan aka, sadaf, ketaverar ekan nomlari oq tishlar. Hozirgi kunda o'sha asosan o'sha metal keramika tishlarimiz va sirkonli tishlardan foydalanilyapti. Shu tishlar yordamida o'sha yo'qotilgan tishlar o'rnini to'ldirib berishimiz ham mumkin. Xo'p, misol aka savollarda yana homilador opa-singillarimiz keladigan bo'lsa, ularni ham tishini to'g'irlasa bo'ladimi yo ko'payishgandan keyin to'g'irlanadimi? Homilador ayollarda bo'ladigan bo'lsa, 3 oylikgacha homilani o'sish va rivojlanishiga ta'sir qilishi mumkin qiladigan muolajamiz jarayonida qiladigan ukollarimiz. Xo'p, 3 oylikdan 7 oylikgacha bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'sha foydalanishlari mumkin. Bu nima tomonidan, meditsina tomonidan ham ruxsat berilgan. 7 oylikdan keyin agar foydalanadigan bo'lsa, stomatolog muolajasida buni ham o'sha ginekologi bilan maslahatlashgan holatda foydalaniladi, chunki homilani tushish ehtimolligi bo'ladi. O'shaning uchun ginekologi bilan maslahatlashgan holatda foydalanamiz. Ha, demak o'shalarni e'tiborga olish kerak bo'ladi. Aha. Do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar olib o'tdik. Juda ko'p ma'lumotlar bilmaymiz, shuning uchun sizlardan bitta iltimos, shu videoda o'zingizni qiynayotgan savollar bo'ladigan bo'lsa qoldiring. Keyingi videolarimizda nasib bo'ladigan bo'lsa akamizga yana bitta intervyu olamiz va o'sha savollarga har bittasini erinmay yozib chiqib, sizlarga imkon qadar javob berishga harakat qilamiz. Aka, kattakon rahmat. Erinmay ma'lumot berganingiz uchun.